Elon Musk sayyoradagi eng boy inson. Xohlasa tasavvur qilib bo'lmaydigan darajada hashamatli uylarda yashashi mumkin edi, ammo u butun dunyoni hayratda qoldiradigan qaror qabul qildi. O'zining ko'p million dollarlik ko'chmas mulk imperiyasini sotib yubordi va hozir o'rtacha narxdagi kichkina uyda yashaydi. Musk ilgari juda katta ko'chmas mulk portfeliga ega edi. Bel Airdagi ulkan zamonaviy villa va boshqa ko'plab hashamatli uylar. Bular oddiy qimmat uylar emas, balki to'liq jihozlangan yirik mulklar edi. Hatto bir paytlar Los-Anjelesda shunchalik ko'p uylari bor ediki, u o'ziga o'zi qo'shni bo'lib qolgan. Keyin esa ularning barchasini sotishga qaror qildi. Bu shunchaki gap emas edi. Musk birin-ketin barcha hashamatli mulklardan voz kechdi. Hatto Kaliforniyaning Hillsboro hududidagi 1500 kvadrat metrli oxirgi mega uyini ham sotdi. Bu tarixiy uyda 7 ta yotoqxona, 9 dan ortiq hammom bor edi va 19 gektarlik katta hududda joylashgan edi. U uni taxminan 23 million dollarga sotib olgan va sotganidan keyin Muskning ko'chmas mulk magnati davri rasman yakunlandi. Xo'sh, hozir dunyoning eng boy odami qayerda yashaydi va o'z milliardlarini qayerga sarflaydi? Siz like bosing, men boshladim. U Texasdagi SpaceX uchish maydonchasi yaqinida joylashgan yig'ma kichik uyda yashaydi. Ba'zi odamlarning garajdan ham kichik. U oddiy, samarali va taxminan 50 ming dollar turadi. Unda kerakli hamma narsa bor. Kichik mehmonxona, oshxona, hammom va yotoqxona. Muskga katta uy kerak emas, chunki u vaqtining katta qismini ishda o'tkazadi. Ammo uning minimalistik hayoti ko'ringanidek oddiy ham emas. U ko'p vaqtini kichik uyda o'tkazadi. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, uning Ostin shahrida ancha katta mulk ham bor. Bu maxfiy kompleks bir necha hashamatli villalardan iborat bo'lib, ulardan biri juda dabdabali villa, boshqasi esa 6 yotoqxonali keng uy hisoblanadi. Taxmin qilinishicha, bu joy Musk uchun oila bilan tinch va yakkalanib yashash mumkin bo'lgan shaxsiy maskandir. Bunday qarama-qarshilik, oddiy kichik uyda yashash va bir vaqtning o'zida milliardlab dollarlik mulkka ega bo'lish Muskning hayotga bo'lgan yondashuvini yaqqol ko'rsatadi. U boyligini namoyish qilishdan ko'ra uni biznesga yo'naltiradi. Kosmik sayohatlar, sun'iy intellekt va transport sohasini rivojlantirishga sarflaydi. U boshqa milliarderlar kabi hashamatini ko'z-ko'z qilmaydi, lekin baribir oilasining qulayligini ta'minlaydi. Uning ko'chmas mulk borasidagi tanlovi bu uning qanday ishlashining faqat bir misoli. U oddiy milliarder yo'lidan yurmaydi, balki qoidalarni buzadi. Ularni qayta yozadi va hammani keyingi qadami nima bo'lish haqida o'ylashga majbur qiladi. Elon Musk nafaqat avtomobillar kelajagini o'zgartiryapti, u ular bilan yashaydi. Uning kolleksiyasida nafis Tesla modellaridan tortib noyob superkarlargacha bor. Bu shunchaki hashamatli emas, balki uning hayoti, qarashlari va hatto o'ziga xos xususiyatining aksidir. Ko'pchilik milliarderlar qimmat mashinani faqat garajda saqlash uchun olsa, Musk ularni haqiqatan ham haydaydi va ulardan faol foydalanadi. Bu uning tez o'zgaruvchan va oldindan aytib bo'lmaydigan hayotiga mos keladi. Bu borada Tesla uning hayotini o'zgartirdi. Uning asosiy modeli Model S Plaid bo'lib, u yo'lda deyarli har qanday benzinli avtomobildan tezroq. Yuqoriga ochiladigan eshiklarga ega Model X esa an'anaviy mashinalardan ko'ngli qolganidan ilhomlanib yaratilgan. Uning avtomobillari transport qanday bo'lishi mumkinligi ustidagi tajribalar edi. Ammo uning garajda faqat Teslalar emas. Musk o'zi kabi noodatiy avtomobillarni yig'ishni yaxshi ko'radi. U hatto Meni sevgan josus filmidagi Lotus Esprit'ni sotib olgan. Aynan suv osti kemasiga aylangan mashinani. Keyinchalik u bu avtomobilni haqiqatan ham suv ostida ishlaydigan qilib modifikatsiya qilishni rejalaganini tan olgan. Ammo bu g'oya amalga oshmagan. Shunga qaramay Musk avtomobillarga oddiy mexanizm sifatida emas, balki undan ham kattaroq narsa sifatida qarashni ko'rsatadi. Hatto uning eng oddiy mashinalari ham ma'noga ega. Bir vaqtlar uning qo'lida 1978-yilga BMW 320e ham bo'lgan. U yoshligida uni atiga $1000 sotib olgan. Eskirgan mashina edi. Muskning hayoti chegaralarni kengaytirish, boshqalar jur'at qilmagan ishlarni qilish atrofida aylanadi. Bugungi kunda u nostalgiya qilganda Tesla Roadster'ni haydaydi. Shuningdek, uni Tesla Cybertruck'ni sinovdan o'tkazayotganini ham ko'rishgan. Boshqa milliarderlardan farqli o'laroq, ular hashamatni afzal ko'rgan bo'lsa, Musk avtomobillari ajralib turishini xohlaydi. O'tkir shaklli va futuristik dizayni bilan Cybertruck aynan uning keskin va bahsli uslubiga mos keladi. Uning kolleksiyasi o'tmish, hozirgi zamon va kelajakning g'aroyib aralashmasidir. Bu uning qayerdan boshlanganini eslatadi, qayerda ekanini eslatadi va qayerga ketayotganidan darak beradi. Har bir avtomobil Tesla bo'ladimi yoki noyob superkar, uning hayoti ambitsiyalar va innovatsiyaga bo'lgan tinimsiz intilishining bir qismidir. Musk shunchaki mashinalarga ega emas, ularni o'z qarashining ifodasiga aylantiradi.
U yo'lda tezlik bilan harakatlanadimi, kosmosga uchadimi yoki yangi tajriba kutib garajda o'tiradimi? Avtomobillari uning tezkor, riskka boy va cheksiz ijodiy hayotining davomidir. Mask tirbandlikda vaqtini bekorga sarflamaydi. Bir necha milliard dollarlik kompaniyalarni boshqarayotganingizda, ular turli shtatlar va hatto qit'alarda joylashgan bo'lsa, shaxsiy samolyotlar hashamat emas. Bu zarurat bo'ladi. Maskning sevimli samolyoti Gulfstream G650ER bo'lib, u unga dunyoning istalgan nuqtasiga to'xtovsiz uchish imkonini beradi. Ammo u doim rivojlanishda. Yaqinda u yanada zamonaviy Gulfstream G700 ni ham qo'shdi. Bu samolyot tezlik, qulaylik va samaradorlik chegarasini yanada kengaytiradi. Elon Musk shunchaki kompaniyalar yaratmaydi, u butun sohani yaratadi. Uning muvaffaqiyati bitta zo'r g'oya yoki omadli investitsiya bilan bog'liq emas. Bu doimiy risk, kelajakka tikilgan sarmoya va boshqalardan oldinda bo'lish istagi. U shunchaki dunyoning eng boy odami emas. U yaqin 10 yillikda dunyo qanday bo'lishini belgilayotgan insondir. Uning boyligi bank hisoblarida yoki hashamatli aktivlarda yotmaydi. U texnologiya, transport, energetika va hatto yer tashqarisidagi hayotni ham rejalashtirayotgan loyihani moliyalashtiradi. Maskning Marsga bo'lgan qiziqishi bu uning fikrlari, biznesi va boyligini egallab olgan missiyadir. Yillar davomida u bitta maqsadga yopishib olgan: insoniyatni ko'p sayyoralik turiga aylantirish. Bu aniq rejalashtirilgan va yaxshi moliyalashtirilgan loyiha bo'lib, u uni o'z hayoti davomida amalga oshirishga qat'iy qaror qilgan. Bu qarash markazida SpaceX va uning eng ulkan loyihasi Starship turadi. Bu ulkan, to'liq qayta foydalaniladigan kosmik kema yuklar va odamlarni Marsga olib borish uchun mo'ljallangan bo'lib, sayyoralararo sayohatlarning kelajagini ifodalaydi. Mask uning rivoji uchun milliardlab dollar sarflagan. Muhandislarni mislsiz tezlikda ishlashga, sinashga, xatoga yo'l qo'yishga va qayta qurishga majbur qilgan. U kosmik sayohatlar narxi keskin pasayishi kerak deb hisoblaydi va buni aynan Starship kabi kema amalga oshirishi mumkinligiga ishonadi. Boshqa milliarderlardan farqli o'laroq, kosmosni o'zlashtirishni qimmatbaho hobbiga aylantiradiganlardan farqli ravishda, Mask buni mutlaq zarurat deb biladi. Uning fikricha insoniyatga zaxira reja kerak, ya'ni yashab qolishni ta'minlaydigan yo'l. Mars esa shunchaki uzoqdagi sayyora emas, balki inson evolyutsiyasining keyingi bosqichi va u bu maqsad uchun hamma narsasini tikishga tayyor. Uning kundalik hayoti ham aynan shu g'oyaga bo'lgan berilishidan dalolat beradi. U vaqtining katta qismini Texasdagi SpaceX kosmodromida o'tkazib, Starship loyihasining har bir muhim bosqichini shaxsan nazorat qiladi. U doimo jamoasini oldinga undaydi, qat'iy muddatlar qo'yadi va tezkor innovatsiyalarni talab qiladi. U shunchaki chetdan kuzatib turadigan investor emas, balki jarayonning barcha bosqichlarida faol ishtirok etadi va uni vaqt bilan poyga kabi jiddiy qabul qiladi. Mask Marsni kolonizatsiya qilish uchun bor mablag'ini sarflashga tayyor ekanini ochiq aytgan. U kompaniyalardan tushgan daromadlarini Marsga parvoz qilish uchun zarur raketalar va hayot ta'minoti tizimini ishlab chiqarishga yo'naltiradi. Ba'zi investorlar undan maksimal foyda olishni kutayotgan bo'lsa-da, Mask ochiqchasiga insoniyatni oldiga surish unga boylik orttirishdan muhimroq ekanini aytgan. Muvaffaqiyatsizliklar va doimiy shubhalarga qaramay, u hali ham ulkan maqsadlar qo'yishda davom etmoqda. U yaqin yillarda Marsga ekipajsiz ilk parvozni amalga oshirishni, qo'nish va yuk yetkazish tizimlarini sinovdan o'tkazishni rejalashtirgan. Shundan keyin esa u yerga ilk odamni faqat qisqa tashrif uchun emas, balki doimiy yashash joyini qurish uchun zarur infratuzilma bilan yuborishni maqsad qilgan. U Marsdagi shahar haqida go'yoki bu nafaqat mumkin, balki muqarrardek gapiradi. Marsga bo'lgan bu qiziqish uning barcha ishlariga ta'sir qiladi. Biznes qarorlariga, turmush tarziga va hatto vaqtga bo'lgan munosabatiga ham. Mask shunchaki raketalar qurmayapti. U insoniyat kelajagini qayta yozishga urinmoqda. Kimdir uni daho deb biladi, boshqalar esa ehtiyotsiz deydi. Ammo bir narsa aniq, u hech kim urinmagan ishlarni qilmoqda. Agar u muvaffaqiyatga erishsa, u dunyoni o'zgartirgan va boshqa sayyorada yashashni mumkin qilgan inson sifatida tarixda qoladi. Mask oddiy milliarder kabi yashamaydi. U xususiy orollarda uzoq ta'tillar qilmaydi. Hashamatli kurortlarda hordiq chiqarmaydi. Siz bilan menga o'xshab ertalab bekorchilik bilan qahva ichib o'tirmaydi. Uning hayot faqat bitta narsaga qurilgan: ishga. U odatda ertalab soat 6-7 atrofida uyg'onadi va darhol ishga kirishadi. U uzoq nonushtalarga yoki murakkab ertalabki marosimlarga vaqt sarflamaydi. Aksincha, tezda tayyorlanib, eng muhim biznes masalalarni hal qilishga kirishadi. Elon Musk allaqachon imkonsizdek tuyulgan moliyaviy cho'qqilarga erishgan, ammo u yana qanchalik yuqoriga ko'tarilishi mumkin. Uning boyligi ko'plab kompaniyalarga bog'liq bo'lgani uchun ayrim tahlilchilar uni dunyodagi birinchi trillioner bo'lishi mumkin deb hisoblashadi.
An'anaviy milliarderlardan farqli ravishda u aktivlarni xavfsiz yo'nalishlarga tarqatmaydi. Uning boyligi yuqori riskli, lekin yuqori daromadli sohalarga bog'langan. Tesla uning asosiy moliyaviy dvigateli bo'lib qolmoqda. Agar uning aksiyalari sun'iy intellekt, avtonom haydash va energiya saqlash sohasidagi yutuqlar sabab o'sishda davom etsa, kompaniya qiymati keskin oshishi mumkin. SpaceX'da esa bir vaqtlar riskli startap bo'lgan bo'lsa, hozir sun'iy yo'ldoshlar va kosmik parvozlar sohasida yetakchi hisoblanadi. Agar Starship sayyoralararo sayohatning asosi bo'lsa, kompaniyaning imkoniyatlari deyarli cheksiz. Maskning strategiyasi hech qachon boylikni yig'ish bo'lmagan. U doimo qayta investitsiya qilgan. Sun'iy intellekt, implantlar yoki Marsni kanalizatsiya qilish bo'ladimi? U topgan har bir dollarini kelajakni o'zgartirishi mumkin bo'lgan loyihalarga sarflaydi. Agar ulardan biri to'liq amalga oshsa, trillion dollarlik boylik muqarrar bo'ladi. Ammo Mask uchun gap hech qachon pullar haqida bo'lmagan, balki u pul orqali nimani yaratish mumkinligi haqida bo'lgan. Shu bilan video yakuniga yetdi. Sizningcha biz qachon Marsga qo'namiz? Kommentariy yozing, like bosing va boshqa dunyoga obuna bo'ling. Tomosha qilganingiz uchun rahmat.